Alaykum aziz yurtdoshlar. Jo'jalarimiz sotiladi. Dakan jo'jalar. Zot kares, toza. Mana ko'ringlar. Kattalari 20 kunlik bo'ldi. Mayli kichkinalari mana. Oktyabr, noyabrga xo'roz bo'lib tayyor bo'ladi. Qiziqqanlar kommentariyaga yo bo'lmasa opsiyada nomer qoldiraman. Shu nomerga telefon qilib murojaat qilsanglar bo'laveradi. Manzil Andijon, Asaka tumanida. Narxini kelishamiz.